Eng zo'r matematika bu singillarda. Tushunyapsizlarmi? Singillarda matematikasi. Bu qachon ishlaydi, bilasizlarmi? Sizlar pul olib turib, uni qaytarib berayotganinglarda ishlaydi. Ya'ni misol maktabda bizga o'rgatishgan 7 kere 7 bu 49. Singillarda matematikasida 7 kere 7 bu 77. 8 kere 8 88. Qaranglar, oson, biz kutgan matematika. 7000 so'm pul olib turib, bu uchun qancha mehnat qilgansizlar umringlar davomida? Men bitta bola tug'ib berganim osonroq tushadi, tushunyapsizlarmi? Qayerdan ham ishlatamiz bu. Lekin zo'r. Man singlimga 10 ming so'm pul bersam ham, u to'plab qo'yadi uni. Qachondir kerak bo'lganida ishlatadi. Masalan, qachondir pul kerak desangiz, ko'p mayda-mayda pullarni mijg'ilab olib chiqadi, bilasizlarmi? U to'plab qo'ygan, ularni опыт u. Ukamga unaqa emas. 10 ming mayli, 500 ming bering. Ash kuni kech payt pushti panama bilan kirib keladi. Mana shunaqa bet bilan. Ana puldan qoldim, siz 50 qarz olib qoldim magazinda. U biladida qaytarib olishni. Ash kuni yo'q qiladi. Man misol singlingiz bo'lgani yaxshi, qanaqadir ishkal qilib qo'ysangiz, uydagilar bilib qolsa, "Aka, kelmang" deydi. Ayes, o'g'lim shirin ovqat qildim. O ukangiz вообще, aka, menman urusdan hozir uyga.